Sirdaryo hamda Surxondaryoda 44 ming o'quvchining 73% o'z fanidan qoniqarsiz baho olgan. Endi Xalq ta'limi vazirligi reja jadval asosida hududlardagi barcha o'qituvchilarni imtihondan o'tkazmoqchi. Sinovlar katta sig'imli binolarda shaffof oliy o'quv yurtiga kirish imtihonlaridan so'ng o'tkazilishi rejalashtirilgan. Xo'sh, o'qituvchilarning imtihondan o'tkazilishi nima beradi? Bu haqda mutasaddilardan ma'lumot oldik. Test natijalarini ko'rib, men ham juda ta'sirlandim. Shu bilan birga barcha jamoamiz ham o'zlariga xulosa chiqardilar. Barcha fan o'qituvchilari o'zlarining kunlik o'z ustida ishlash, shaxsiy ish rejalarini ishlab chiqdilar. Bundan tashqari, masofaviy malaka oshirish tizimi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari, tayanch maktablarda malakali o'qituvchilar tomonidan muntazam o'z ustimizda ishlashimiz uchun topshiriqlar berib borilmoqda. Bugungi kunda pandemiya sharoitida ham onlayn topshiriqlarni olib, o'z ustimizda ishlamoqdamiz. Men shuni tushunib yetdimki, biz o'qituvchilar tinimsiz ravishda o'z ustimizda ishlashimiz, izlanishimiz zarur. Oxirgi chorakda o'qituvchilar bilan birgalikda distansion dars olib borishga majbur bo'ldik. Bu onlayn maktab loyihasi o'qituvchilarimizdagi juda ko'p kamchiliklarni ochib berdi. Demak, bilimdagi bo'shliqlarni ochib berdi. Biz o'zimiz suzda ishlamasak, biz agar malakamizni oshirmasak, o'quvchilarda qanday bilim bo'lishi mumkin? Shuning uchun o'qituvchilarni, pedagoglarni ba'zida qandaydir biror interval orasida ularning malakasini tekshirib turish kerak. Shundagina biz tonusda bo'lamiz, shundagina biz o'z ustimizda ishlaymiz va o'ylaymanki, bu zamon talabi. Hozir bitta joyda fan qotib qolmagan. Har yili yangi-yangi o'zgarishlar bo'lyapti. Har yili yangi-yangi talablar bo'lyapti. Biz rivojlanishimiz kerak, o'z ustimizda ishlashimiz kerak. Jahon talablariga javob beradigan pedagog bo'lishimiz shart. Chunki bolalarimiz chetga chiqyapti, chet elni ko'ryapti. O'ylaymanki, pedagoglar bu test sinovlaridan qo'rqish kerak emas. Aksincha, o'z ustimizda ishlashdan xursand bo'lishimiz kerak. Biz uchun yangi imkoniyat ochilyapti. Bundan foydalanish kerak xolos. Joriy yilda respublikaning ikkita hududida o'tkazilgan sinov natijalariga asosan ayrim fan o'qituvchilarida bilim saviyasi talab darajasiga javob bermasligi ma'lum bo'ldi. Boshqa hududlarda ham o'qituvchilarni bilim saviyasini, umuman ularni ko'nikmalarini aniqlash uchun ma'lum bir sinovlar tashkil etish rejalashtirilgan. Bu yerda o'qituvchilarga alohida bir narsaga urg'u bermoqchi edim. Maqsad o'qituvchini bilimi past ekanligini ko'rsatish emas, balki qaysidir sohada bilimi past bo'lgan yo'nalishlarda yordam berish. Bu test natijalariga ko'ra bu attestatsiya emas. Bu test natijalariga ko'ra o'qituvchilarga ma'lum bir choralar ko'rilmaydi, lekin test natijalariga asosan o'qituvchi o'zini real bilimini bilish uchun imkoniyat yaratiladi. Va bu natijalardan kelib chiqib, avvalambor o'qituvchining o'zi, undan tashqari xalq ta'limi umumiy tizimida o'qituvchilarni malaka oshirishi, ularga ma'lum bir kurslar tashkil etilishi bo'yicha ma'lum bir rejalar belgilab olinadi. Bu sinov jarayonlari oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari yakunida o'tkaziladi. Bunga ham asosiy sabab aynan o'sha o'tkazilgan viloyatda tashkil etilgan pavilyonlarda, katta hajmli zallarda shaffof tarzda o'tkaziladi.